Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otalik qolingan Andijon shahridagi 4-son kasb hunar maktabida yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'chat ekish aksiyasi o'tkazildi. Bog' yaratib, avlodlarga go'zal tabiat qoldirish xayrli tashabbus ekanligini tushungan ko'ngillilar mazkur harakatga astoydil yengishmoqdalar. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tashabbusi bilan tashkillashtirilgan tadbir katta hasharga aylanib ketdi. Andijon shahridagi 4-son kasb hunar maktabi yerga nihol qadab, ko'ngli yashnovchi odamlarning harakatlari bilan kichik bog'ga aylandi. E'tiborlisi, hamjihatlikdagi tadbirda ta'lim muassasasi hududiga 200 tubdan ortiq mevali va manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazildi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda hududlarga ko'chatlar ekildi, o'quvchilar ishtirokida. Bu narsadan o'quvchilar o'zlariga juda ham katta ma'naviy oziq olishdi, vatanparvarlik ruhi yana ham kuchaydi desam mubolag'a bo'lmaydi. Har bir ko'chat ekilgan ko'chatni o'zlari parvarish qilishga ahd qilishdi. Shu bilan bir qatorda, chunki har bir o'quvchi o'zi mehnati bilan qilingan ishga mehr-muhabbati o'zgacha bo'ladi. Tadbir yangi Andijon shaharchasida ham davom ettirildi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi uchun ajratilgan hududdan 4-son kasb hunar maktabi uchun ham alohida maydon ajratilib, ko'ngilli o'quvchi yoshlar va ichki ishlar xodimlari tomonidan turli mevali, manzarali daraxtlar ko'chatlari ekildi. Ko'chat ekkan insonda xayrli tashabbuslarga ergashish kayfiyati uyg'onishi bu bor gap. Tashkilotchilar ayni shuni maqsad qilishgandi. Yashil makon umumiylik doirasida bizning Andijon shahar 4-son kasb hunar maktabining barcha o'quvchi yoshlari munosib ishtirok etdilar. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasiga yangi Andijon hududidan ajratilgan ekin maydoniga o'zimizning shaxsiy tashabbusimiz bilan turli xil mevali va manzarali ko'chatlar ekdik. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad ekologiyani va atrof muhitni himoya qilishga befarq emasligimizdan dalolat beradi. Shuningdek, boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan yoshlar o'rtasida kitobxonlik madaniyatini yuksaltirish, ularning huquqiy bilim saviyasini oshirish, jamiyatning axloqiy, ma'naviy tartib-intizomlariga rioya qilishlari borasida o'quvchilar bilan yaqindan suhbatlar olib borildi.